Assalomu alaykum, Instagram foydalanuvchilari. Akalar, mana bugun biz Shavkat akamni qo'ralariga kelganmiz. Bu yerda 3 dona zo'r qo'ylarimizdan qolgan, akalar, ko'rib turibsizlar, akalar, bo'yvaslari juda uzun. Shavkat aka, bular haqida bir marta ma'lumotlar berib o'tamiz. Bo'ylari nechi? Bo'ylari 85 tuzar. 85 plyus, akalar, mana ko'rishingiz mumkin. Juda chiroyli qo'ylarimiz. To'rt tish qo'ylar. Ikki tish, to'rt tish, akalar. Boladan ajradi bittasi. Bittasi boladan endi ajragan, ko'rishlaring mumkin, akalar, juda chiroyli, mana katta bo'lgan qo'ylar. Shavkat aka, bular narxi haqida nechi puldan deysiz? Narxlari hozir ikki partiya chiqaramiz. Buni uchtasi Bu partiyamizga uchtasi Qo'lni bir joyga bering. bo'lsa, uchtasi bir joyga bo'lsa, Avrobek. Uchtasi bir yerga bo'lsa. Uchtasi bir yerga bo'lsa 6 million 700 dan qilib beraman. Xayriga Uchtani nechi bir pul joyga. berasiz? O'tib beraman. Telefon qilishaversin, o'tib Ayting, beraman. xayriga bo'ladigan narxini ayting. O'zi yaxshi narx qo'ydi, boshqa tillar ko'rsatib. Mana, akalar. Qo'y, juda yaxshi narx bo'ldi. Haligi mashhur-ku. Xayriga qo'lni bering, aka, xayriga bir 200 ming naq o'tib yuboringchi. Tars tars xalq maza qilsin. 63dan deysiz. 63 dan bir yerga. Доставка sini ham ichida qilib beramiz. Ha, shunda доставка si bo'ladi. 6 million 300 dan barakasini bersinmi? 6 million 300 danmi? Barakasini bersin. 6 aka. million 400 dan. 6 million 300 dan. Cho'q bo'lsa 6 million 400 dan. Qo'ylarni boshqa tillar Aka, ko'rsating. Ko'rishib turishibdi. Qo'yni boshqa tillar 6 ko'rsating. million 300 dan barakasini Yo, bersin, 400 xalq dan- maza qilsin. Bering, aka. Obunachilaringizga, siz obunachilaringizga yengil qilib beraman. Bering 6 million 300 dan bir marta. 6 Bo'pti million 400 dan. dengchi. Yaxshi, bu qo'yni boshqa tillar ko'rsating. Sizga Bo'pti, yomon doring. ikki tish, to'rt tish qo'ylar bermaydi bozorda. Ha, 6 Bu million boshqa 300 dan. tillar Bo'pti ko'rsating. dengchi. Ana, akalar, yana bir marta yaxshilab ko'rsatamiz qo'ylarni, ko'rishlaring mumkin. 6 million 400 mingdan yomon aytmadim men. 6 million 400 ming, aka, endi yangi подписчик larga, akalar. Ikkitasi eshak, mana oldindagi. Oldindan ikkitasi eshak, Orqadagi to'rt tish qo'y. Orqadagi to'rt tish, akalar. O'lchab. Uchalasi ham sog'liq, akalar, kelib ko'rib tanlab olish imkoniyatiga egasizlar hamisha, akalar. Zo'radan tavsiya qilamiz. Keling, aka, buni narxini yana bir xayriga Juda yaxshi narx aytdim o'zi. Narxiga juda chiroyli qilib bitta o'tamiz, o'sha oxirgi narxi bo'lsin, aka, tanlab olsin. Xalq maza qilsin. Bo'ldi, 6 million 300 dan bo'lsa, bir joyga bo'lsa sotdim. Baraka, akalar, mana ko'rib turibsizlar, akalar. Mana, akalar, qo'ydi. Quloqlari butun, akalar. Zo'r boqib foyda qilaman degan akalarimizga bitta qo'chqor qo'shib qo'ysalar, o'zi ko'payib ketaveradi, akalar. Marhamat. Ekranlarda ko'rib turgan nomerlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Bugun 28-iyun, hafta kuniga shanba, 2025-yil. Akalar, qo'ylar tetik, ko'rib turibsizlar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, bu ikkinchi partiyamiz, akalar, buning ichida bo'g'ozlari ham bor, ko'rib turibsizlar. O'zi simi jun, sim junlik, o'zi to'laydigan, aka, junlardan ko'rib turibsizlar. Aka, buni bo'ylari nechi? Bo'ylari bular 80. Bularniki 80, ikkitasi bo'g'oz, a? Ikkita bo'g'ozi bor. Ikkita qonida bolasi bor, akalar, bittasi egizak tug'ishi ham mumkin. Mana ko'rib turibsizlar, akalar. Ana shu ikkalasi bo'g'oz, akalar, ko'rib turibsizlar. Buni tishlari To'rtta oltita buniki. Buniki ham to'rtta oltita, akalar. Ko'rib turibsizlar. Bu narx haqida ma'lumot beraylik. Narxi Ular narxi nechi pul deysiz, Shavkat aka? Narxi bo'ladi. Bo'ladigan qilib, xalq maza qilsin, bitta narx sindiraylik, juda chiroyli. 4,5 million so'mdan siz obunachilaringiz oladi. 4,5dan. 4,5 million so'mdan. Ha. Akalar, mana bo'ladigan narx. Shu ikkitaniki oltidan shuni ko'rib, o'lchab alik qilib beraveramiz. Bemalol, akalar, ko'rib tanlab olish imkoniyatiga egasizlar. Birinchida qo'y bilinib ham qolgan yerini. Ko'rib turibsizlar, mana, akalar, mana. Yerini ko'rsatib qo'ydik. Biz реальный bo'lsa, mana, akalar. Bilinib qolgan. Bo'g'oz ikkitasi, bittasi bo'g'oz emas, bittasi qisir, akalar. Ha, bilinib qolgan bo'g'oz. Ko'rib turibsizlar, juda chiroyli narx bo'lyapti. Buni xayriga qancha o'tib berasiz? 4,5dan juda yaxshi aytdim. Ya, bo'ladigan qilaylik, xayriga 4 million o'taylik. 100 dan, 4 million 400 dan. 4400 dan. Ha. 4400 dan bo'lsa, O'tib beraman. 4400 dan bo'lsalar, akalar, hozir bu narxni yana bir marta sindiramiz, akalar, ko'rib turibsizlar. Ya, o'zi yaxshi narx Akamiz bo'ldi, juda yaxshi qattiqlik narx qilaman bo'ldi. deyaptilar. Barakasini bersin, aka, ayting narxini bo'ladigan qilib yana xayriga. 4 million 300 dan bir joyga bo'lsa sotdim mana bor. Barakasini bersin, akalar, ko'rib turibsizlar. Доставка si ichida yeb ichishiga biz garantiya beramiz. Bu qo'ylar o'zimizga qarashli, akalar, ko'rib turibsizlar. Juda chiroyli narx bo'ldi. Kanalni kuzatishda davom etinglar akalar. Like, подписка bosish esdan chiqmasin. Manzil Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i akalar, ko'rib turibsizlar. To'liq video YouTube kanalimizda bo'ladi. Bemalol o'tib ko'rishlaring mumkin akalar. Mana qo'ylar dadil, juda tetik. Barakasini bersin aka. 4300, 4300 dan juda yaxshi narx bo'ldi. 4300 dan. Obunachilar maza qilib boqsin. Telefon qilsa yana xayri qilib berasiz, xudo xohlasa. O'tib ham beraman, telefon qilish yo'q. O'tib beriladi akalar, ko'rib turibsizlar. Доставка si Samarqandgacha tekin. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar akalar. 24 ga 7 aloqadamiz.